Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bu mahorat ko'rsatuvi kamina har doimgidek Ma'murjon Xolmedov bo'laman. Bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan ajoyib mehmonlarimizni sizlarga tanishtirib o'tsam, albatta qaynonasini hayratga solgan kelgindi kelin va bakaul xonanda tashrif buyurgan. Shunday ekan, ajoyib go'zal latofatli aktrisamiz Dilnoza xonim Kubayeva va ular bilan birgalikda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. Xush vaqt bo'ling. Salomat bo'ling. Ishonasizmi, yo'qmi, bilmadim-u, lekin tashrifingizlar bilan qanchalik ko'p muxlislarimizni xursand qilganingizni bilsaydim edim. Ishonamiz. Rahmat. Ko'rsatuvimizni bilasizlar. Bu ko'rsatuvimiz mahorat deb nomlanadi. Shunday ekan, albatta sizlarni yuksak bir mahoratingizni yana bir bor tekshirib olamiz. Ja, yuksak emas endi. Qo'ldan kelgancha yashang. Mana, mash kamtarlikni ham yaxshi. Rahmat. Bu ham bir mahorat. Bu ham bir mahorat. Kamtarlikni ham bir mahorat. Ana endi kelinglar ko'rsatuvimizdagi bor shartlarga yuzlansak. Birinchi shartimiz alifbo deb nomlanadi. Bu shartimizda biz mana qo'limizga mana jadval olamiz. Bog'chadan maktabga o'tamiz. Bog'chadan maktabga o'tamiz. Bu shartimizda alifbodagi harflar ketma-ketligi bo'yicha biz bir-birimizdan suhbat olib boramiz. Endi o'zimizdan o'zimiz gaplashmaymiz, albatta mavzu bo'ladi. Bu mavzudan chetga chiqmagan holatda ana xuddi shu mavzuda suhbatni davom ettiramiz. Tushunarli. Albatta oldin faqatgina men bilan suhbat olib borlardi, hozir esa shart sal o'zgartiramiz. Endi sizlar bir-biringiz bilan suhbat olib borasiz. Tayyormisizlar? Ya'ni siz beradigan vazifani ikimizdan birimiz birimizga beramizmi vazifani? Ha, yo'q, sizlar suhbatlashasizlar bir-biringiz bilan. Aa, ketma-ketlik. Aa, tushundim. Bir narsa aytib qo'ysam maylimi? Marhamat. Men ko'rsatuv boshlamasdan oldin to'g'risi nima deydi, doim ta'kidlab o'taman. Ben roziman Dilnoza YouTube chiqishlariga. Ben roziman Alisher Fayz YouTube chiqsalar. Onu siz YouTube chiqargansiz. Ben roziman o'zim YouTube chiqdim. Yo'q, men yutmasam bo'lmaydi. Yo'q, endi aytmoqchi bo'lganim qattiq hurmat qilaman. Dilnozaxon yutmasalar bo'lmaydi chunki inson sifatida so'z ko'rsatadilar. Ayniqsa men yutmasam o'g'lim juda xafa bo'ladi. Ana o'shaning uchun yutishdi. Bo'lmasa, xo'rsinlik bilan bo'lingiz Alisher. Mavzuni esa men beraman sizlarga. Xo'p, bo'ladi. Alisher, shunaqa zo'r qo'shiq kuylagansiz. Ataylab. Ataylab kech keldim bugun. Yorim xafa bo'larmikan deb. Bu endi rashqini keltirish uchun. Dilnoza xonim ham ajoyib bir filmda rollar bor. Ya'ni shunaqa filmki, er bermoq, jon bermoq. Bo'ladi ham shunaqa rashq qiladigan holatlari bor. Mavzu bitta. Spektakl emasmi? Yo'q, kinofilm, uyaltirmay. Ikkinchisini oldik-a, yaqinda ekranlarni, ekran yuzini ko'radi, katta ekran. Er bermoq, jon bermoq filmini ikkinchisini mana endi yaqin kunlarda albatta muxlislarimizga namoyish etiladi. Premyeraga kelinglar azizlar. Xo'sh, ana endi siz er obrazdasiz, siz xotin obrazdasiz. Siz uyga kech qoldingiz, Dilnozaxon, siz albatta g'azabdasiz. Eringiz qayerdadir yuribdi. Er bermoqqi, syujet ekan. Shartlarimiz tushunarli. Tushunarli. Yaxshi, kim boshlab beradi? Erini kutib xunob bo'layotgan ayol boshlaydi. Alla mahalgacha qayerda yuribsiz, a? Bekorchi bo'lib beganalarga borganim yo'q. Dadam qachon keladi deb 100 marta so'radi o'g'lingiz. Ha, erkak kishi ko'chani odami degandan keyin erta keladi, kech keladi. Nima? Farosatsiz ayol bo'lganimda bunaqa yurishlaringizga e'tibor bermagan bo'lardim albatta. Gul bayramiga bordim, uzoqroqda bo'ldi. Shunga kecha qoldingiz. O'lib qolaman. Erkak kishiga gul bayramida balo bo'laman. Iltimos, charchab kelganimda unaqa qiynamagin mani. Jinni bo'lganimda gul bayramiga bordim degan gapingizga ishongan bo'lardim. A, ketdik, ertaga sariyam boraman. Lola bayramigami? Mayli, mayli, muzqaymoqqa boraman. Nima qilaman muzqaymoqni unaqa sovuqda? Ha, opalaringnikiga olib boramiz muzqaymoq. Pocham ani kuni namcha ko'p kelasan degandek kesatib g'alati gaplar qilgandilar. Bormayman. Qarasam o'zi sani niyating boshqaga o'xshaydi. U desam, bu desam, bu desam, u deding. Rosa gapga ustasiz, a? Sanda kasini o'zi. To'xtatmang. To'xtamang. Davom eting. Qimmatga tushasiz, davom eting. U yo'q, bu yerdan qidirib top bo'lmaydi deyman-da. Voy, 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 tavba qildim. Voy, voy, voy. Bunaqa ustamon er faqat menda bo'lsa kerak. Na? Birinchi marta eshitdim. Yaxshimisiz o'zi? Istma-pistmangiz yo'qmi? Zo'rg'a keldim, mazam yo'q, rosa charchab ketdim.
o'tirib turing. Mana mana. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana. O'tirib choydan iching. O'g'lamjon Yoqub diskini qo'yib yubor. Shoshmang, shoshmang. Nega gapni burasiz? Qayerda yuruvdingiz, a? Ichimdan seni aldaganim yo'q. Andijonga bordim. Yana bir adam. Bo'ldi. Asiz ki harfle tugadi. Men ishonchim komil. Agar harfle bo'lganda hali davom ko'p etiriladi. Yo'q, orada sal o'ylab qoldim. Nima bo'ldi hozir hozir? Yo, bilasizmi, siz ko'p turganingizga qaraganda muxlislaringiz Alisher akam yo harf tanimaydilar. Yo so'z qidiryaptilar. Yo so'z qidiryaptilar yoki harf tanimaydilar. Dilnozaxon, Alisher, bu shartimizdan ham zo'r o'tdinglar, tan olish kerak. Alif bo shartida mana bir-biringlar bilan suhbat olib bordinglar, ajoyib. Rahmat. Lekin inobatga olamiz bir narsani, Alisher va x so'zida, albatta bu qattiq x, siz yumshoq ha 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 deb kulib berdingiz. Dilnozaxonga qattiq ha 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 deb kulib bo'lmaydi-ku. Shuni inobatga olgan holatda dilnozaxon va men yutdim. To'g'ri, to'g'ri. Aynan shu so'zni aytmoqchi edim. Ana endi Dilnozaxon, siz bilan biz suhbat olib boramiz birgalikda. Bu jadvalni men olaman, siz Alisherdan oling jadvalni. Xo'p, bo'ladi. Biz endi suhbat olib borishimiz uchun mavzuni bizga Alisher beradi. O? Otello rolida. Ey xudo! O'zlarimi? Ha? Yaxshi, unaqada men kim bo'laman? Dezdemona? Yanami? Ya bu bo'lgan-ku, deysizmi? Yana ayol kishi. Ya keling, endi qiziqishga bir yaxshi bo'lsa kerakmi? Ja qizil ko'ylaklarni kiyib, ayollar rolini o'ynab qo'yarlar-ku. Bunaqa imkoniyat teatrda ham berilmaydi, ayol aktrisaga. Aytgan gapimni darrov o'ylab olganingizni qarang. Alisher. Qarang-a. Alisher aka, yomon qiyin vazifa berdingiz-da. Demak, Dilnoza Dezdemona emas-u, Otello. Yaxshi. Kim boshlaydi? Otello boshlaydi albatta. Marhamat. Alamzada, ko'zi qonga to'lgan ering keldi qarshingga, Dezdemona. Xo'sh, sen menga aytchi, ko'zlarimga qarab rostingni ayt. Qani senga hadya qilgan ro'molcham? Bilmayman. Bilmayman. Hozirgina shu yerda edi, lekin qayerga qo'ygan ekanman? Ha, yuv qo'ygandim. Dunyoni ostin-ustun qilaman bu alamzadalikda, bu jahlda, Dezdemona. Esladim. Esladim. Anaqa do'stingiz bor-u? Do'stingiz. Ferdinandmi? Gohida shuni otini eslolmayman-da. Nuqul nima edi? Yago, Yago. Ularga berdim. Har bir do'stimning otini yaxshi bilasan, Dezdemona. Gapni chalg'itma. Gapir. Qani senga hadya qilgan ro'molcham? Iloji bo'lsa, shu ro'molchadan yana bir marta hadya qilsangiz zo'r bo'lardi. Jahlimni chiqarma, Dezdemona. Quloqchaga yenga solaman hozir. Gapir. Qani men senga hadya qilgan ro'molcham? Keling, keling, yaxshisizda. Kino ko'ramiz. O'zingizga keling. Bir yaxshi kino bo'yotgandir. My Five'da. Laqillatma. Laqillatma, Dezdemona. Kecha do'stim Yago kelganda, xonani u burchagidan bu burchagiga serqatnov bo'lib qolgan eding. Gapir. Mazam qochdi. O'shancha u burchakdan bu burchakka serqatnov bo'lib qolgandim. Nimalar deyapsan? Betopib. Nimalar deyapsan, Ovsar? Nimalar deyapsan? Osmondan olib gapiryapsizmi bunday gaplarni? Axir men do'stingiz Yagoga umuman anaqam yo'q, qiziqishim yo'q. Portlar. Pastlashdim hozir. Portlayman hozir, Dezdemona. Qani meni ro'molcham? Qizishmang, qizishmang, Otello. Hammasi joyida. Qizingizni sarqasiga solib qo'yganman ro'molchangizni. To'y bo'lsin, ro'molcha bilan birga uzatamiz. Rangi ro'ying nimaga o'zgardi unda? Surma surib oldim ko'zimga. Achishtirdi. O'shanga o'zgargan bo'lsam kerak. To'xta, to'xta. Men uchun hech qachon surma surmagansan. Uyalardim. Surma surishdan. Bugun birinchi marta kelishingizga surma surdim. Vay saqi bo'lib qopsan, Dezdemona. Mayli. Hozir ming chiran, ming urun, lekin hammasini bilaman. Do'stim Yago bilan menga xiyonat qilyapsizlar. Xiyonatda ayblamang meni. Men sizga umuman xiyonat qilganim yo'qman.
Yolg'on. Yagochi. Tunov kuni bog'dan yagoni chiqib ketayotganini ko'rdim-ku. Desibona, yo ro'molchamni ko'rsatasan, yoki hozir hammasiga nuqta qo'yamiz. Zo'r ro'molcha bo'lsa ham mayli edi. Boshqa ro'molchingiz yo'qmi? O'chir, Desibona. G'azablanmang, g'azablanmang. Anaqa atelokka? Shoshma, shoshma. Nimaga o'zim qiynab o'tiribman? Xonangni qaysi burchagida bo'lsa ham ayt top chiqaman. Qani? Yo hayot, yo mamot, hozir hal qilamiz. Chalkashdingiz. Bu anaqadan edi bu. Yo hayot, yo mamot, Gamlet tanidi. Hali Gamletni ham bilasanmi? Ay ay. Ya, marayo. Mana ku meni ro'molcha. Ro'molchalar. Bu shartimizda ajoyib o'tdi. Necham erkak kishining rolini ishlamaganda. Eng muhimi shartdan zo'r o'tdik. Rahmat. Xudoga shukr, mana qutuldim. Kim yutdi? O'tkazib oldik. Bu shartimizda Dilnozaxon endi tan olib aytish kerak, albatta. Yana o'zingiz aytgan gap. Ma. Ha. Voy, qanday mazza ya. Rahmat. Shunaqa mahoratingiz borligini. Charchab qolmadinglarmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Davom etamizmi? Etamiz. Tayyormisizlar? Tayyor. Bo'ldi. Demak, ikkinchi shartimiz Alyusha deb nomlanadi. Alyusha? Alyusha. Alyusha so'zi, albatta, agar u so'zni teskarisiga o'qisanglar, nima bo'ladi? Ashulami? Ashula. Ikkinchi shartimiz ashula. Ashula. Nima uchun Alyusha deganim sababini ham hozir sizlarga aytib beraman. Chunki Alyusha shartimizda biz siz kuylagan qo'shiqlarni teskari qilib sizlarga eshittiramiz. Misol uchun, Dilnozaxon agar qo'shiq kuylasalar, Alisher sizga teskari qilib eshittiramiz. Bu qo'shiqni topolsangiz, agar topdingiz, topolmasangiz, qisman bo'lsa-da qo'shiqni teskarisini siz aytib chiqishingiz kerak bo'ladi. Uni yozib olamiz va aytganingizni to'g'rilab qo'yib beramiz. Shunda Dilnozaxon aytgan qo'shig'i eshitasiz va albatta qaysi qo'shiqligini bilasiz. Umuman olganda shartimiz tushunarli bo'ldi. Boshladik. Demak, ikkinchi shartimiz Alyusha. Mana demak, ikkinchi shartimiz Alyushani boshlaymiz. Sizga mana mikrofon berildi. Hattoki mana Alisher quloqlarda quloqchim. Jo berilib ketdilar. Ha, berilib ketdilar. Bizani eshitmayaptilar degan umid. Yaxshimi? Eshitilmayaptimi? Eshitilmayapti. A, yo'q, eshitilmayapti. Gaplarimiz eshitilmayapti? Yo'q. G'irrom yo'q. Bo'ldi. Gapolikni odatim yo'q. Yaxshi. Taqib olib bo'ldi. Ana endi siz xurgoy qiling. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan mehrimni qozongan va unga javob bermagan go'zalim hayolim senda hayolim senda hayolim senda yodimda visoling yodimda visoling ana bravo endi teskari o'g'irasizlar ha endi teskari o'g'iramiz quloqchimni yechuring bo'ldi yeching Yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, eshitilmadi. Olib qo'ying, olib qo'ying. Endichi? Hozir Dilnozaxon kuylagan qo'shig'i sizga teskarisini qo'yib beramiz. Qani marhamat. Marhamat. Nima qildingman? Qo'shiq kuyladingiz. Siz o'zingiz eshitdingizmi o'zlarkaringiz? Ha, bular yaxshi kuyladilar endi hozir. Voy, dahshatku. Topaman, topaman deb. Topamadingiz-a? Endi bitta eshitasiz. Uchini. Marhamat, keyin yana qaytarib qo'yib beramiz. Marhamat. İlan İlan Yozamiz. Yaxshi. Endi keyingi qismini eshitasiz. Milosi vanni. Boshla. Milosi vanni.
Ha, zor. Tayyor musunuz yazamız mı? Kettik, yazdık. Yaşı. Hoş, endi kengi sana. Hoş. Nesin? Nay. Ha, nesin? Yazamız. Nay. Ha, nesin? Nay. Nay. Yaşı. Ana endi kengi kısmı. Ya. Tayyor musunuz? Yazamız mı? Kettik, yazamız. Ne? Ne? Yaxşı. Ya o nakı çıkmadı belki. Ya çıktı çıktı. Oyda küçülü bir ortaya dergen. Boş. Gözlerimizin boşuna yok ki tayyormuz. Boş kası gel. Boşuysa. Merhaba. Lazur. Asan o. Oh, ansan o da attılar. Az o sizi görmez. Ha ha. Ben nazumun, ne nazumun, su harfına ne yaşıyor? Onunla farkı yok etori. Maketti. Kana? Melazum. Melazum. Yazamız mı? Merhaba. Melazum. Tamamız ya. Sen bir kuşu ya, ne yaparken siz Ali'yi ya? Bu ne? Bu doğru koşu da hem tez yazın hakkı değil mi? Bu tez yazın hakkı. Aynen. Ali Şef az bu koşu, siz kuyulegen koşu bize indi. Ugr veremiz. Bir eşitensin o sizi. Kaysi koşu kuyulegen izi. Tayyol musunuz? Eşitişke. Kalin. Merhaba. Muzalem. Ayon etzila. Ayon. Lemsena tayon yanında diye gap torraq etkeregamiz insan Ne? Şunu menga istalik yoz bersiz ham xursand bo'lardim. Konsertingizda ijro qiling shuni. Qizilcha qo'shiqlarga o'xshab chiqdi. Bo'ldi-bo'ldi. Endi mana kelim. Albatta yoz beramiz. Mana Alisher hozir Dilnozaxon quloqlariga quloqchimni taqib olib qanaqadir qo'shiqda eshitdinglar? Eshitmayapsizmi bizni Dilnozaxon? Dilnoza. Qarsa shularligini aytib qo'yamiz sizga. Bo'ldi, yaxshi. Xo'sh, marhamat. Alisher bitta qo'shiq xirga qilib berasiz. Saharda bog'imda gulladi chaman Güzel seni sog'insam uni quchaman Dardimni o'zidan boshqa kim bilar Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar Dilnoza Yaxshi, yaxshi. Xo'sh, bo'ldi. Bo'ldi, ha. Quloqchim bilan yeching Dilnoza. Yeching. Shunaqa yaxshi ko'rgan qo'shig'imni eshitdim. Shunaqa yomon ko'rgan qo'shig'ingizni eshitdim. Demek ki Dilnozaxon, Alisher bir ajoyib qo'shig'i kuyladilar. Ana endi bu qo'shig'i sizga xitoycha holatini qo'yib beramiz. Xo'p, bo'ladi. Qani, eshitib mazza qiling. Mayli. Marhamat. Nazonli ralik mugluk-gluk nesni mudmos ralim mishga qishob nada zo'n mudral namash tuqmanu mas namas nesi azig namash didan lugan g'obad rahas Ana Topdingiz mi yo'qmi qaysi qo'shiqligini? Tez aytishga o'xshab chiqibdi. Voy, topaman shekilli. O, qarang. Yana bir marta qo'yib beringlar. Qani qo'yib beraylikchi? O'g'irilib ham o'tirmaymiz. Qani, marhamat. Nazonli, ralik, mugluk-gluk, nesni, mudmos, ralim, mishga qishob, nada zo'n, mudral, namash, tuqman, umas, namas, nesi, azig, namash, didan, lugan, muhabbat, rahas. O'tirib ishlariga qarang. Lekin bir narsani tushundim-u, lekin xohlamayapman. Pand yeb qolishni shoshma-shoshaligim orqasidan. Shuning uchun imkoniyat beringlar baribir. Yo'q. Topolmasangiz ham baribir boshdan tayyor ko'raverasiz. Yo'q, aytmayman. Agar topsalar yetmaydilar. To'g'ri, imkoniyatdan beramiz. Bu shartimizdan yutdi deb baholaymiz. Taxminim gapiraymi? Gapiraymi? Qaysi qo'shiq ekan? Azonli degan so'zni o'g'irsa Dilnoza bo'ladi-da. Çünkü ben şu sözü eşittim, azanlıydı. Her doyum ismimi uğrardım değil. Bir de yardım versen benim. Mayli. Bozu ulaştırdı, yok oldu. Ben ahriye koşu koyayım. Ahriye de nazladı koşu koyu geldi. Pant yediyiz de. Ben böyle de uğrarız. Ben yoğun tabiyim. Yok yok. Azanlıydı uzlarını bloggerler. Haa. Haş indi. Reşil akım az. Yok. Kençi? Anı koşuları var o. Dilnoz. Nanay, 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 nanay. O siz kuylagan qo'shiq bo'lib chiqadi, deb hozir shu. Unda yo'q, bo'ldi. Yozib qoling. Yozib qolinglar, tinchgina. Yaxshi ham aytmanglar. Lekin azonlikni teskarisi Dilnoza bo'ladi-da. Baraka toping. Yozamiz.
Karenge, uzunu otlarını tiskereyim kırpıştım. Ben şunları bilmiyizdi bu ilerden. Müşençi o yetmedim. Sizi ki onsan bulsun. Siz böyle ses mi yeter mi? Ben o zaman tayyar mısınız? Tayyar mı? Merhamet, siz geliştiremiz. Az yine yine kısmını. Yazamız. Azalet. Cidden onsan buldu çünkü uzarın otları. Yaşı. Benim otumu tiskeresini bilemem. Rumam. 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 Hoş. Gittik mi? Devam etmemiz. İşte. Yazamız. Tevekkeldi. Lor lor neslim. Voy voy saray ya. Tevekkel. Tam buldu ya. Dostum. Yazıldı? Ya o. Kengisi? Kengisi. Minhas. O. Hoş. Minhas. Yazamız mı? Yazamız. Merhaba. Mednos. Yaxşı. Kengisini eşitəmiz. Bezombrad. Yazamız. Bezombrad. Yo, yazamız başqadan. Yana bir eşitdi? Bezombrad. Dedilə. Uy. Atelonu halat xalayan var. Kengisini eşitəmiz. Kengisi. Deluk de. Yazamız. Deluk de. Deluk de. Doğma şekil. Deluk de. İşkenimçi. Şaka tüyülü. Mahal bir nasıl çıkar? Tevekkül kuvvetli. Merhamet. Kengisi. Mughab. Mughab. Yazamız. Mughab. Ana. Tugatib oldik va nihoyat. Va siz yutdingiz. Ana endi Dilnoz xon siz kuylagan qo'shiqlar. Lekin azonlik Dilnoz degan so'z bor shu qo'shiqda. Xo'sh, Dilnoz xon endi qo'shiq kuylaganlaringizni bir to'g'risini eshitingchi. Xo'p bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyorman. Rahmat. Harubab g'immim bilan qo'ychama. Zal sonsa bo'lam chaman. Darnıbnı özümden boş kalmırar. Tamam. Ben sen rol rol bilgum kalar. Dilnoza. Karenge, ahir ki Dilnoza. Yine bir de koy bir arası mı? Haruba bğımım lehet koy heçeme. Zal sansan oynam çaman. Nohat ki. Darnıbnı özümden. Başka kim bilər? Sog'indim men seni nanayna saharda bog'ingda gullar chaman go'zal seni sog'insam nanayna nanay dardimni o'zingdan boshqa kim bilar sog'indim men seni bir ko'rgim kelar Dilnoz deganlar lekin boshda topa olmadim deb o'yladim yaxshi men qoil qoldirdingiz Qarang, lekin hech qanday o'zgarish yo'q. Ohanglarda, lekin oralarda ham hozir e'tibor berdingizmi? Topib turib, eski kimonga joylarini teskarisiga aytib turib yana bir qiz. Tabriklaymiz. Demak, ikkinchi shartimiz Alushadan ham o'tib oldinglar. O'tib oldik. Men o'ylaymanki, qiynalmadinglar. Uncha masa? Yo'q, yo'q, qiziqarli bo'ldi, yaxshi. Qiziqarli bo'ldi. Tabriklayman. Rahmat. Uchinchi shartga o'tamiz. O'tamiz. Uchinchi shartimiz Surda Karaoke deb nomlanadi. Surda karaoke ya'ni quloqingizga yana bir bor quloqchimlarni taqasizlar. Va albatta quloqchimda ketayotgan qo'shiqni, so'zlarini xatti-harakatingizlar orqali ko'rsatib berishingiz kerak bo'ladi. Artikulyatsiya ishlatmasdan. Va albatta Dilnoz aka, siz qaysi qo'shiq ko'rsatib berganingizni, qaysi qo'shiqchiligini topish kerak bo'ladi. Dilnoz akaningkini esa siz qaysi qo'shiqchini va qaysi qo'shiqni kuylab harakatlar bilan ko'rsatib berganini. Bo'ldi, tushundim. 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 Boshladik. Demak, Üçüncü şartımız Surda Karaoke. Mani şunçalar yaman kurdin mi yey? Mange şunçalar bir fark buldin mi yey? Hali hiç kança bulmayı tanışkanımız gel. Hafa kılışke canım ulgürdin. Yok masacı kottu koca homma. Yakşı kol, mani canım yakşı kol boyey. Kadrimle sizip sizip, yanımge kaydı sene. Yakşı kol, mani canım yakşı kol boyey. Kadrimle sizip sizip, yanımge kaydı sen. Müzik
Bir kamar simanı gördüm, bir kamar simanı gördüm. Ah, dilrava dondukna, nazlı fattan gözleri. Vah vah bala dondukna, dişleri incu bilen tolgen sedeftür şadesi. Lablar kontalaş, dilik şadın dıkna. Lablar kontalaş, dilik şadın dıkna. Saçları soydur anin, ham kaşları yaydır anin. Zavkım uygundu manin, sübihi sabah dondukna. Tutsam u kullardan, kuşsam yalıp yıllardan. Bal içip tillerden, sürsem safa dondukna. Merhaba kurbatli iştirakçılar, üçüncü şartımız surda karaoke'ni utkuzu aldık. Mağulayım ki kıynanmadılar. Kıynaldım. Sizce? Sizce? Bana az yine kıynandım. Kursat bir şey, sözlü koşullarını, hareketlerimle. Doğru az yine kıynandılar, lakin benimce, bana nazarımda top değilim. Yok he. Lakin doğrusu, ano, barbar indi, ne dedi, dinozanı kesip ge yakın ana kabuğa önce mi? Ben kıynalmadım. Yo, ben kıynaldım. Ben çünkü neyi buldu? Ben buna için tram bagajım, çünkü koşucu bagajım ben de. Mançı, hiç an asla mı halıgi sözlene? Şuna kıyam bir badi sözledi. Hat hareket bilen kursatış kıyın. Buldu. Hazır. Kaç koşarken? Kim? Lakin asan tamamen barada. Alişir ki sizi çok korsetken demelerinizi düşünmedim, doğrusu. Şu an iki de koşukla ikilenip dururum ben. Ya hani aşırı kalıbı etiverdi diyor. Ben buna düşündürüş. Benim için hem hayatta düşüneceğim koşuk. Lekin bana akıllı, o kız böyle hanende, yurasadaki koşuk böyle. Siz bana düşündünüz mü? Şimdi gepe şey böyle değil mi? Ha, gepe şöyle. Ben düşündüm. Siz top dize kim ligini? Kare etinçi? Şu, toptum yok mu bilmiyorum, lekin tabii şu tahminim. Cüdeyem, o son düşündürdüm ku. Şahıcağın Cüreyi. Koşukı? Hoş. Dombak kına kızlaga atam aytgan. Dondiq qina. Dondiq qina. Dondiq. Lekin to'g'risi harakat qildim. Topdim. Topdingiz, tabriklaymiz. Xo'sh. Endi ha, topdingiz. Tabriklayman. Rahmat. Ularga zo'r ko'rsatib berdingiz. Siz topdingiz. Ularni yaxshi ko'rsatib berganlarga qaraganda. Endi siz ko'rsatganingiz qanchalik? Rosa qiynaldim. Mahol yoki yo'qmi? Qani Dilnozaxon aytingchi. Voy, anaqa bo'lsa kerak. Xo'sh. Yaxshi qol. Mani yarım yaxshi qol. O'sha. Lekin hosta o'sha. Bu endi qiz bola dedi. Hozir topa olmasam, dil so'zi bitta qo'shig'ini aytmoqchi edim. Bo'ldi, yaxshi. Demak, mana uchinchi shartimizni ham o'tkazib oldim. Men ham topdim-a? Siz ham topdingiz. Ikkalamiz ham yetdik bu shartda. Hattoki mani Dilnoza ham hayron qoldirdilar. O'zlari o'ylab turib bitta deb topdilar, qo'ydilar. Lekin qoyil qoldim, qoyil qoldim. Rahmat. O'ylasam bitta deb. Ana endi 4-chi shartimizga o'tsak. 4-chi shartimizning nomi 13 deb nomlanadi. Bu shartimizda albatta sizlar mahoratingizlar emas, balki omadingizni sinab olasizlar. Ikkalaringizdan biringiz o'tishingiz kerak bu shartda. Hisob nechi o'zi hozir? Hisob Dinozaxon endi nima desa bo'ladi? Alifboda yaxshi qatnashdilar. Ustiga Alushada ham qo'shilar yildir bo'lsa ham topdilar. Ikkalamiz ham topdik. Ikkalaringiz ham topdinglar. Alisher aka ham shu shartni o'tsinlar siz bilan? Yo, men sizga anaqa qildim. Gentlemanlik qildim. Na qadar iltifotlimiz bir-birimizga. Demak, Alisher, siz nima deysiz? Men narsa aytsam maylimi? Bir narsa aytsam maylimi? Men bitta narsa
oilaviy shunaqa odatimiz borki. Oilaviy shunaqa odatimiz borki, bir ko'rsatuvga borib kelsan yoki bir qatnashsam, men oldindan bilamanki biz oilaviy Dilnozaxon muxlislarimiz. Shuning uchun onamlar agar birga qatnashganimni ko'rsalar xursand bo'ladilar. Lekin yutqizib bermaganimni bilsalar xafa bo'lishlari mumkin. Shuning uchun siz qatnashsangiz xursand bo'lamiz. Juda soz. Demak, bu 4-chi shartimizda Dilnozaxon qatnashadilar. Dilnozaxon Man nazarımda Alisher aka qatnashish kerak. Xo'p, mayli. Mani nomimdan ham siz qatnashing. Xo'p, mayli. Labey. Limon sharbatini yaxshi ko'rasizmi? Amalima. Amalima. Holat tuzi his qilasiz. Bir amallasa bo'ladi. Yaxshi. Demak, hozir bu shartimizda ham limon sharbatini ichamiz. 13 ta stakan bo'ladi. Ana shu 13 ta stakanda albatta suv va limon sharbati aralashib taxlangan bo'ladi. Madina mumtoz o'tgan shart. Buni ko'rdim. Ko'rdingizmi? Tushunaman. Demak, bilasiz. Bilaman. Bo'ldi. Agar kimda kim ikkita limon sharbatini ichsa, o'sha yutqizadi. Tayyormisiz? Tayyorman. Boshladik. 13-chi shart. Yo'q-ku. 4-chi shart. 13 ni nomlaymiz. Qarang. Xo'sh, Dilnozaxon, mana 13 ta stakan tashrif buyurdi. Ana endi bu stakanni birma-bir ichamiz. Kim boshlaydi? Siz. Marhamat. Suv. Oh. Yaxshi. To'ldingiz. Siz yoningizdan oldingiz-a? Ha. Marhamat. Suv. Yashang. Suv. Mana keldim. Siz geliyiz. So. Ooo. Korkuşlarını kayın. Ben gel buraya. Su. Tamam gelçi buraya ne? Vay. Hadi bir çürü. Kanı, kanı. Sınmaz. Limon şerbatı. Tabrik limon. Ben gel buraya. Mart bulup kanı bir iç bir içi. Ahır geçe. Hayır, bu siz ilacı yok. Rahmat. Vay. Limon eken mi? Osh bo'lsin. Voy dod. Ana. Yaxshi o'tdi. Shamollash oldin olaman. Oldin olaman. Qoshlarim kishib ketdi. Qoshingiz o'shab turing. Lekin buni olmadingiz, aynan buni. Endi limon sharbati turgandan keyin oldida suv bo'ladi, o'shaning uchun ruxsat berasiz. Yomon ayyor ekanlar. Tavakkal. Suv. Ana. Qo'sh tut. Dasin borgan sar odam. Yaxshi ketamiz, tezlashib, ha? Mana buni. Dangal bo'ling. Mana. Juda omadli yigit ekansiz. Suv. Nechta? Bilasiz, bir marta limon ichilgandan keyin qo'rqib qolaman. Suv chiqsa shunaqa xursand bo'lar ekan odam. Ya, mana keldimmi? Ha, suv chiqdi-ku. 2 ga 1, marhamat. Voy toba. Ichib oxirgacha iching. Hozir ko'nglimdan o'tib turibdi. Limon. Qochib bo'lmaydi, baribir sanab-sanab topganingiz uchun. Bitta bora. Qani. Marhamat. Boya nima dedingiz? Foyda-ku. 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 Bir tomosha qilaylik, ha? Hadi bir chursa foydasi chiqmasin. Dangal bo'ling. Hop. Qoyil. Endi meni kelim, ha? Hazm qoyil, ha? Endi siz kelasiz. So. Marhamat, Mamurjon Xolmedov. Ikkita qoldi. Marhamat. Yo, hozir men limon olsam, demak, men yutqizim. Suv olsam, demak, Dilnozaxon yutqizadilar. Lekin ichasiz. Iye. Xo'p, xo'p. Limon suv. Limon suv. Suv. Shunaqa ham omadli bo'laman. Yaxshi bo'ldi. Marhamat. Osh bo'lsin. Hech qachon shamollamayin. Marhamat. Siz uchun. Hozir ichdim. Yo, ichasiz. Bo'ldi. Ichasiz. Ancha o'rganib qoptilar. Ha, yaxshi, yaxshi. Ancha mashq qildilar. Rahmat. Bo'p turadi. So'nggi so'zingiz, so'nggisi. Ichib rahmat. Ichib. Chiqsa kelmasa, men ichib qo'yardim.
Rahmat. Ana bu şartımızda ham. Dilnozaxon siz nafaqat mahoratli, balki omadli ekansiz. Omadli ekan. Tabriklaymiz. Rahmat. Chin dildan. Rahmat. Alisher siz xursand bo'lsangiz kerak. Albatta. Siz kim tarafidiz o'zi? Qatnashmaganingizga. Akam tarafdan, men tarafdanmi deysiz? Yo'q, yo'q, ayiq ham o'shani chiqib bergan. Yaxshi, yaxshi. Mana 4-chi shartimiz 13-chi ham o'tkazib oldik. Mana 4-chi shartimizni ham chiroyli o'tkazib oldik. Ayniqsa bu shartimizni Dilnozaxon yutdilar. Dilnozaxon tabriklaymiz. Rahmat. Qalay limonni mazasi yaxshimi? Juda soz. Xo'sh, Alisher, Dilnozaxon qulay o'tiribsizlarmi? Ha, juda ham qulay. Sizda ham qulay. To'rsangsam mana mazza qilib. Yana shart bormi? Yo'q, shartimiz yo'q. Mana shunday sharoitlarni bizga yaratib berayotgan homiyimiz Komodo Exclusive mebellar salonidan ajoyib sizlarga sovg'a bor. Mana bu kim ilgich. Rahmat. Juda ham yaxshi sovg'a bo'ldi. Sovg'ani qabul qilasizlar, o'ylaymizki, umuman olganda u sizlarga kerak bo'ladi. Kerak. Hammaga kerak. Dilnozaxon. Labbay. Albatta sizni ijodingiz davomida ajoyib bir rollarni yana bir bor kutib qolamiz. Mahalla xalqimizni xursand qilasiz degan umiddamiz. Xudo xolasa. Alisher sizni ham albatta ajoyib qo'shiqlar bilan hali xalqimizni qalbini qozonasiz degan umiddamiz. Iloyim bo'ling. Rahmat. Sog' bo'linglar. Tashrifingiz uchun katta rahmat. Sizga ham rahmat. Rahmat. Limon sharbatini ichib qon bosimimiz tushgan bo'lsa-da, maqsadimiz sizning kayfiyatingizni ko'tarish edi. Yana keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar. Rahmat.